Azlar bana sıfır boş, abo işimiz boşladık. Ya bu fazla fona donumuz. 2023 yıl 20 Aprel bugün. Mana lolalar. Endi chiroyli azlar. Ya bir fazla fona donumuzda zakazımız boşladık. Azlar. 45 bin so'mdan. Bo'ladi mana Rotbullamiz Knauf kompaniyasiniki. Devorimiz suvo bo'lgan. Kecha gruntovkasini qilib ketganmiz. 7.3 322. 46 mingdan Rotbundimiz olindi, shpaklovkamiz. 35 ming so'mdan olingan. 50 roman. Materiallarimiz kelgan, ishimiz boshlandi azizlar. 45 mingdan aboyimiz bo'ladi. Mana shu patologimiz 8 million 100 ga baraka bo'lgan. Ustalarimiz o'zidan hammasi. Svetelnik, orstiklo, metraj shlyanka, ugonliklari, shu barcha detallar, mana gullari, xizmat hammasi. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozib beramiz. Telefon raqam qo'yamiz.